Hammaga assalomu alaykum jigarlarim, qalaysiz? Sanjar Games kanaliga xush kelibsizlar jigarlarim. Xo'p, bugun 7 million so'm depozit qildim. Mana shuni maksimalniy ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz jigarlar. Xo'p, undan oldin sizlarga Telegram kanalimni tavsiya etaman. Telegram kanalida tekin kupon, tekin ekspress, tekin cho'tallar hammasi Telegram kanalida bo'ladi jigarlar. Telegram kanaliga o'tish uchun mana shu belgilab qo'ygan joyimdan ro'yxatdan o'tish, mana shu yerdan ezib ссылка ni bossanglar jigarlar, Telegram kanaliga olib kirib ketadi. Telegram kanalida ya'ni jigarlar. Xo'p, noldan o'rganish videolari bor. Noldan bemalol mana shu yerdan o'rganib jigarlar, mana noldan hammani to'g'ri depozit qilish, to'g'ri pul yechish, to'g'ri ro'yxatdan o'tish, to'g'ri hamma yo'qni hammasini, короче, bitta videoga, ikkita videoga o'rgatganman. Bittasi 1xBet, bittasi LineBet jigarlar. Shuni o'tasizlar jigarlar. Bonusli APKlarimiz bor. Bonusli APKlarda mana siz любой APKlarni tortishinglar mumkin jigarlar. Xohlasanglar Molbet, xohlasanglar DBBet, xohlasanglar Megapari, xohlasanglar Yo'ho'hobet, xohlasanglar 1xBet, любой kontoralaring bor jigarlar. Promokodimiz NOS77, mana shu ekranda yozib qo'yganman jigarlar. Bemalol shu ekranda yozib qoldirgan promokoddan o'tishinglar mumkin jigarlar. Xo'p, jigarlar, qaranglar. Ana shu ссылка orqali o'tgandan keyin Ultra Pari degan kontorada konkurs bo'lyapti. Bemalol o'tib qatnashib olishinglar mumkin jigarlar. Xo'p, o'tib NOS77 promokoddan o'tib, просто ID yozib qoldirsanglar jigarlar, yutug'inglarni shundoq tashlab beramiz jigarlar. Kupon mana har xil kupon, kunda ekspress, yangiliklar hammasi Telegram kanalida bo'ladi. Bugungi o'yinlar hammasi Telegram kanalida jigarlar. Xo'p, biz o'yinni boshlaymiz. Xo'p. O'yinni boshlab olamiz jigarlar. Xo'p, Crashdan boshlaymiz. Ничего, Crashdan. Crash boshlanishiga bir 3 koeffitsient, 4 koeffitsiyentdan beri hozir cho'tka ko'p ketadi jigarlar. Xo'p. 500 ming so'm bunga, 500 ming so'm bunga uramiz jigarlar. Xo'p, bitta, ikkita ketdi stavka, ikkita stavka urdik jigarlar 1 milliondan. Xo'p, xijolat qilib qo'ymasa bo'ldi. Давай, bosaver. Давай, дальше, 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 portlama. Ay, гандон. Xo'p. Crashdan ko'tarib olamiz jigarlar. Ko'tarib olsa bir нормальный summaga olib chiqa olsak, cho'tka bo'lib ketadi bag'i jigarlar. Xo'p. Ketdi. Portlamasang bo'ldi bizga muhimi. Bir uchlarga chiqib bersang bo'ldi. Давай. Давай, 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 давай. Bo'ldi jigarlar. Oldik. 9 million 140 ming so'm. Yaxshi, yomon emas jigarlar. Bo'ldi, chiqaverish kerak, bo'ldi. Bu o'yindan chiqaverish kerak. 2 million so'm sof foyda bilan chiqdik jigarlar. Xo'p, kristalga kirib olamiz jigarlar. Xo'p. Kristalni boshlaymiz jigarlar 250 ming so'mdan. Stavkani bosamiz. Chunki bunga strategiya yo'q jigarlar. Strategiya bo'lsa yozib qoldiringlar. Любой o'yinga strategiya yozib qoldiringlar. O'xshasa jigarlar, o'sha pulni yutug'ni yarmini sizlarga, ya'ni random orqali tashlab beraman jigarlar yoki promokoddan ro'yxatdan o'tib akkaunt ochgan bo'lsanglar, o'sha akkauntinglarga depozit qilib beraman jigarlar. Xo'p, bitta akkauntda o'ynanglar jigarlar. Bitta akkauntda 3 oy o'ynagan odamga jigarlar bitta iPhone 17 Pro Max mandan jigarlar. Просто 3 oydan beri ochilgan skrinshotini menga jo'natsanglar, masalan, hozir ochsanglar, 3 oy bo'yicha o'sha akkauntda o'ynab kelsanglar jigarlar, bitta 17 Pro Max mandan. Xohlasanglar 10 ming depozit qilinglar, xohlasanglar 20 ming depozit qilinglar kuniga, xohlasanglar bir 10 kunda bir depozit qilinglar jigarlar. Просто sizlar depozit qilib o'ynanglar, men pulini tashlab beray yoki telefonda olib beray jigarlar, ko'rishib beraman jigarlar. Unisi obunachilar uchun такой Telegram kanalda dumaloq videolar bilan telefon topshirganlarimni beraman jigarlar. Xo'p, qani boshlab ko'ramiz. Men iPhone'da o'ynayman jigarlar. iPhone'da LineBet kontorasini yuklab olsa bo'ladi. Telegramdan личка mga aloqaga chiqsanglar yoki chatga yozsanglar, men sizlarga tashlab beraman jigarlar. Xo'p, 1 milliondan сука ber. Ganni oqizyapti, ketma-ket. Oqizib yubormasa bo'ldi jigarlar, muhimi. Давай ketdi. Давай, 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 давай. 1 milliondan такой 3 koeffitsient bor, 7 million bor уже jigarlar. Xo'p, yashil, yashil o'ynamadi. Xo'p, davom etamiz shu summadan. Xo'p, yana berish kerak, chunki ancha bermadi ko'rgan bo'lsanglar. Xo'p, давай, блядь. Voy, onangni sizga 2 million ketdi. Давай, bervor, bitta bervor, пожалуйста, oxirida, пожалуйста, 10 koeffitsient. Блядь, depozit qilib kelamiz jigarlar hozir, сейчас минуту. Xo'p, jigarlar, depozit qilib oldik. Mana shu maksimalni ko'tarishga harakat qilamiz. Jigarlar, mana konkursda hali bu boshlanishi onasini desa. Shu videoda kommentariyasiga любой so'z omad, xohlasanglar omad, xohlasanglar to'p, xohlasanglar любой so'z, xohlasanglar am, xohlasanglar любой so'z yozinglar jigarlar. Agar o'sha kommentariylar 100 ta like yig'sa, от души bitta Redmi mandan jigarlar. Просто ko'rishamiz, Redmi topshiraman jigarlar, давай. Gaz bosib yuborish kerak jigarlar. U bittada 21 zo'r. Mashinani ham yutsa такой bo'ladi lekin. Voy, ko't. Xo'p, stop qilamiz. Yaxshi, 16 million so'm. Yana bitta yutsa, jigarlar, pulimiz qaytib keladi. Haligi depozitimiz qaytib keladi. Ay, ko't. Гандон. Стоп. Еще. Стоп, нахуй. Ничья qilib ketdik, ko'tam. Xo'p, еще. Voy, jallab. Sikib ketmasa bo'ladi, jigarlar. Yaxshi, 13 million qaytdi. Стоп. Yutdik bunda ham, paka. Xo'p, yaxshi. Стоп. Zo'r, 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 jigarlar. Уже 27 million bor desa ham bo'ladi, jigarlar. Yaxshi, уже 22 million bor уже, jigarlar. Plyuslar qopladi, oldingi minuslar qopladi. Xo'p, endi Apple Fortune strategiyani o'rgataman, jigarlar, qaranglar. 250 ming so'm любой stavkalarni qo'yasizlar, qator liniya bo'lib chiqasizlar, jigarlar. Bu o'xshab berish kerak albatta. Xijolat qilib qo'ymagan mani, jigarlar, bemalol o'xshatib ko'rishinglar mumkin. Qarab turinglar, 6 koeffitsient ushlayman hozir. Voy, ko't. Xo'p, davom etamiz, jigarlar. Xo'p, bitta oqizdi, yaxshi. Bu tomondan boshlaymiz. Ikkinchi qator. Xo'p, uchinchi qator bosamiz. Xo'p, to'rtinchi qator, jigarlar. Olmaga botni bemalol Telegram kanalidan topishinglar mumkin, jigarlar. Telegram kanalida olmani botlari bor. Bemalol Telegram kanalida o'tib topishinglar mumkin, jigarlar. Voy, mana bu strategiyamiz o'xshab beribdi-yu. Voy, liniya bo'lib chiqmoqchi edimda, бля, o'rta yonini bosib. Jallab sikdi-yu, bo'ldi, jigarlar. Qani, mana shu qatordan chiqib ko'ramiz. Давай. Uchinchisida yedirdi. Xo'p, ketdi yana 250 ming so'mdan. Xo'p, sikdi, 500 ming ko'taramiz. Ketdi, ketdi. Давай, давай, давай. Promokodimiz NOS77 любой kontoralaringga tushadi. Xohlasanglar 1xBet, xohlasanglar LimeBet, xohlasanglar Xparibet. Bu hamma kontoraga ro'yxatdan o'tib, mana bunaqa keshbek bonuslarni olishinglar mumkin, jigarlar. Hozir keshbek bonuslarni ham ko'rsataman. Bu olmadan chiqib, xo'p, давай. O'rta, voy, jallab. Qaranglar, jigarlar, bunaqa keshbeklar beradi. Shu keshbeklarni olishinglar mumkin. Xo'p, bilan nari akkauntimda qolib ketibdi. Bu yangi akkaunt, haligini depozit qildim. Aytmoqchi, yangi akkaunt ochib, promokoddan depozit qildim. Keshbeklarim nari akkauntimda qolib ketibdi. Xo'p, jigarlar, davom etamiz. Подъединять ga kiramiz. Подъединять dan, xo'p, boshlanishiga qancha? Xo'p, 500 ming so'm 7 ga просто qo'yamiz, ketdi. Bitta, ikkita, yaxshi, ikkitada o'xshab berdi. 1 million ketiga, давай. Zo'r, chiqish kerak bo'ldi, jigarlar, chiqish kerak. Xo'p, Western Slot. Western Slotdan bir cho'qqilatib ko'ramiz. 30 million bo'lsa, jigarlar, bo'ldi, to'xtatamiz videoni. 30 million bo'lsa, нормальный summa ko'tarib oldik, muhimi, jigarlar. Xo'p, qani, давай, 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 давай. Bitta choqqillab ber, onasini emsin. Bitta kayf qilaylik. 2 million 600. Mana bo'lar ekan u. Ketdi yana start 720 mingdan hozir berib yuboradi, qarab turinglar. 400 ming. Qarab turinglar, hozir berib yuboradi. Ma 1 million 200 ming. Ma 800 ming. Ma demoqchi edim. Bunda sikdi, bunda ham sikdi. Xo'p, bunda ham sikibdi. Xo'p, ketdi. Ko'taramiz 1 million 80 mingga. Давай bitta поддержка. Ma 1 million 800 ming. Zo'r. Ma 1 million 200 ming. 600 ming. Пока возврат pulni yarmi. Xo'p, yana 600 ming. Xo'p, давай bitta 10 million berib yubor. 1 million 200 ming. Пожалуйста, bitta kattaroq summa. 2 million 400 ming. Yaxshi. Ketdi, ko'taramiz 1 million 800. Yaxshi, 3 million so'm. Zo'r. Ma 2 million so'm. Ketidan. Xo'p, давай, давай, пожалуйста. Yaxshi, million 8 million. Пожалуйста, ozgina qoldi. Ozgina qoldi. Vay, jallab, yana tushirib oldi. Va, to'taq. To'taqsan, to'taq. Bitta berib yubor, давай, bitta berib yubor. Bitta berib yubor yana hozirgidan. Давай, пожалуйста. Ma 3 million bor. Ma 2 million. Давай, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, iltimos, 2 million. Давай. Давай, давай. 3 million. 2,5 milliondan. Блядь, bersin-da ishqilib, jigarlar. Oqizib yuborsa пиздец bor-u. 5 million 600 ming. 2 million 800 ming. Voy, jalab, давай, iltimos. Bor umidim sandan, ey. Voy, jalab, bermasligini qaranglar, бля, kutib turgan ekan, onangni sikay. 1 million 400 ming. Voy, сука. Sikdi jigarlar, sikdi. Oxirgisi. Va to'rttaqsan, to'rttaq. Jigarlar, shu kommentariy yozib qoldiringlar jigarlar. 100 ta layk yig'sa, от души Redmi mandan. Telegramga ham o'tib olinglar jigarlar.